Biz yodlamaymiz, biz tushunamiz. Deylik, bu Instagram akkaunti. Biz shunday dastur yaratishimiz kerakki, u bu odamning tanishlar tarmog'ini tuzib bersin. Buning uchun u kuzatadigan odamlardan boshlaymiz. Endi u kuzatadigan odamni ko'ramiz. Lekin bu odam avvalgi odamni kuzatar ekan. Bu sikl deyiladi. Ya'ni bu yerda strelkalar bo'ylab cheksiz yurishimiz mumkin. Dastur bunday siklga tushib qolmasligi uchun bizga siklni aniqlash algoritmlari kerak. Bu tarmoqni kompyuterda bog'langan ro'yxat sifatida tasvirlash mumkin. Bog'langan ro'yxat massivga o'xshaydi. Lekin element qo'shganimizda u xotiraning turli joylarida joylashishi mumkin. Har bir elementni tugun deb ataymiz. Bu tugun boshqa tugunga ishora qiladi. U ham navbatdagisiga ishora qiladi. Va hokazo. Lekin bir payt tugunlardan biri oldingi tugunga ishora qiladi. Va mana shu yerda sikl paydo bo'ladi. Endi biz bu yerda ko'rsatkichlar bo'ylab cheksiz aylanaveramiz. Xuddi g'ildirak ichidagi sichqondek. Dastur bu yerda sikl borligini qanday biladi? Eng oddiy yechim har bir tashrif buyurgan tugunni belgilab borish. Agar avvalgi belgilangan tugunga qaytib kelsak, demak bu yerda sikl bor deb xulosa qilamiz. Lekin bu yechimning bir kamchiligi bor. Bizga tugunlarni eslab qolish uchun qo'shimcha xotira kerak. Biz bu videoda ancha sodda va tejamli usul haqida gaplashamiz. Ya'ni toshbaqa va quyon yoki Floyd algoritmi deb ham aytiladi. Xo'p, bu qanday ishlaydi? Bizda ikkita ko'rsatkich bo'ladi. Birinchisi toshbaqa, ikkinchisi quyon. Toshbaqa har safar bitta tugun siljiydi. Quyon esa ikkita. Agar sikl bo'lsa, ular oxir-oqibat uchrashadi. Quyon toshbaqaga yetib oldi. Demak, bu yerda sikl bor. Keling bu algoritmni kattaroq bog'langan ro'yxat bilan sinab ko'ramiz. Quyon toshbaqaga qaraganda 2 barobar tez yuguradi va ular orasidagi masofa 1 ga qisqaradi. Endi bu algoritmni JavaScriptda yozamiz. Avval tugun sinfini yozamiz. Har bir tugunda uning qiymati va keyingi tugunga ko'rsatkich bo'ladi. Endi bu tugunlar bilan rasmdagi bog'langan ro'yxatni yaratamiz. Hozircha sikl hosil qiladigan qatorni o'chirib turamiz. Endi siklni aniqlash qismini yozamiz. Buning uchun ikkita ko'rsatkichdan foydalanamiz. Birinchisi sekin, ikkinchisi esa tez harakatlanadi. Sekin ko'rsatkich har safar bitta tugun yuradi. Tez ko'rsatkich esa ikkita. Agar ular bir tugunda uchrashsa, demak sikl bor. Agar tez ko'rsatkich ro'yxat oxiriga yetib borsa, demak sikl yo'q. Natijada sikl yo'qligini ko'ryapmiz. Endi siklni qaytaramiz va kodni qayta ishga tushiramiz.
Bu safar sikl borligini ko'ryapmiz. Shu bilan video nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat.